Босоножка mni tiktirmoqchi edim. Ochilib ketib qoldimi? Ha, вообще ochildi. Ha, yaxshi, kelaveramiz, gap yo'q. Qancha bo'ladi? Aylantirib yaxshilab tikib beramiz. 50 000 so'm bo'ladi. Yo'q, a? A, qoqtirishchi? Siz o'zi qoqtirmoqchimisiz yo tiktirmoqchimisiz? Qoqtirgan yaxshimi yo tiktirgan yaxshimi? Endi mustahkam bo'lsin desangiz, oldin yaxshilab qoqtirib, keyin tiktirgan. Endi ikkalasini ham qilinglar. Man yaxshilab qoqib tashlayman, Man keyin tikib beraman. Tikib beraman. Qancha bo'ladi? Siz birinchi marta qoqtirib tiktirishingizmi? Ha, birinchi marta. Birinchi marta. Скидка bor birinchi martaga. Xo'p, bor. Bo'pti, 50 000 so'm berasiz. 50 000 Bular so'm? qoqadilar, man tikaman. Yaxshilab qoqasiz. Yaxshilab, ha, bu Yaxshilab. Жалоба tushmagan. Tikasiz. Albatta, ya. Xo'p. Eng ko'p qoqadigan bu odam o'zi. Shu atrofda eng yaxshi tikadigan man bu. Ha. Yetsangiz bo'ldi. Yetsam bo'ldi.